Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Bugungi videorolikimiz To'rtko'l mini mashin bozoridan bo'ladi. Ixtiyorimiz yoniga keldik. Mashinlarning baholari, цена lari bilan tanishtirib o'tmaga. Ixtiyorimiz o'zi bilan ham hozir ko'rishib so'rlashamiz. Ixtiyor, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, og'a? Assalomu alaykum. Sog'liqlaringiz yaxshimi? Qarmanglar. Rossiyada yurgan birodarlar, assalomu alaykum. Yine dostumuz yine taza kanal açgan ekan, adı nima edi? To'rtko'l TV. To'rtko'l TV. Avvalambor shu kanalga omad tilaymiz. Obuna bo'lib, подписка, layklarni bosib, shu ukamizni qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Yine xolis niyat etib boshlatdi. Bizani adresimiz yine davlat xizmatlari gipermarketni to'g'risida o'sha yerda joylashgan Ixtiyor avtosavdo. Bu yoqdan to'g'ri ketsak, Oqboy taraf. Bu Afruz to'yxona bor bu yoqda. Bu yoq tarafda Роддом bilan 5 этаж больница. Ikkisini o'rtasida. Endi ko'pchiligi shu mashinalarimizni baholari 2026 yildan qiziq bo'lib turibdi. Nega bo'lib turibdi? Arzonchilikmi, qimmatchilikmi? Ina bizada avtokredit, nasiya savdo, barter, sotib olish xizmati, sotib berish xizmati, naqd bilan sotib ham olamiz, sotib ham beramiz. Shunday. Ina mashinalar bilan tanishtiradigan bo'lsak, bizada hozircha o'sha mashinalar bor. Matiz mashinamiz bor. Haqiqiy yurgan пробег i dim zo'r, 60 ming kilometr yurib turibdi. Mashinamiz bu yan ikki eshik ham, bu yan ikki eshik ham краска si bor lekin, yo'q emas. Lekin buni aytari, mashina motori sifatli, yaxshi. Родной пробег i 60 ming. Bahosini 40 milliondan kelishib beramiz. Nasiya savdo ham chiqadi. Bunda 2023 yil ko'pchilik sevib aytadigan lyuk, ABS, hamma narsasi bor Gentra avtomat коробка mashinamiz. Mashinamizni ish o'rnida ozgina пятно si bor. Qolgan yeri sog'. Endi ko'pchilik kredit davom etib ketishni ma'qul ko'radi. Uchun desa ko'p vaqtdan yildan o'tadi, o'tadi, puldan o'tadi. Kelishib beriladi u. Короче, 4 yili qolib turibdi, 55 million so'm deb turibdi, egasi sotib beraya tashlab qo'yibdi. Undan ham kelishtirib olib beraman. Kredit davom etib ketadi, oylik to'lovi 4 million 700 ming so'm. Lyuk, ABS, hamma narsasi bor Gentra. Nexia 2013 yilda ishlab chiqarilgan Donus 1.6 motor, простой. Rul ham gidrolik emas, простой. Mashinamizni endi ikki o'rinda bir dona пятно si bor. Yana ish o'rnida ozgina пятно si bor. Mashinamizni keyin bir 4 balon qo'yib berish kerak, lekin mashina ahvoli zo'r. 1.6 motorga ko'pchilik qiziqadi. 1.6 zo'r, зверь bo'ladi, motor zo'r chekishadi bu. Mashinamiz 2013 yil, bir dona пятно si bor, shapaloq yerida narxini 60 million so'm aytamiz. 60 million so'm. Mashina tarang, любой yer olib borib tekshirib ko'raveradi, законный. Keyin o'zini пробег ini o'zi yurgan mashinamiz bor. 2020 yilda ishlab chiqarilgan, пробег i 220 ming, qaytarilmagan. 100% краска si родной, bo'lgan ish o'rnida ozgina vakuumlik ishi bor. Keyin shu farini shishasi almashgan mashinamizni yana bir ozgina bir shikast yetgan, shundan keyin shishani almashtirganlar, sarayib yotibdi. Lekin краска si 100% toza, tekshirdik, ko'raveradi. 2020 yil Spark, narxi 85 million so'm aytiladi. 85 million so'mdan kelishib beramiz. Endi bu yerda Matizimiz 2010 yilda ishlab chiqarilgan mashinamiz, сплошной краска. 4 dona balon ko'p ko'pmiz. Tozadan. Shunday do'kondan olib 4 dona balon. Toza turibdi. Mashinamiz состояние si законный. Motori may yemaydi. Mashina motori may yemaydi. Ajoyib состояние da. Mashinamizni bahosini 25 million so'm pul deymiz. Naqd kredit ham chiqaradi. Nasiya savdo ham yetaveradi. Nasiya savdoga 3 million so'm bilan ketaveradi shu mashina. 3 million so'm. 3 million so'm. Oraqini kelishamiz, 6 oy muddat. Yura keladilar, Ixtiyor avtosavdo kelishib berib beramiz. Доверенность desa доверенность, оформление desa оформление. Tez sotiladigan mashinalar bo'lsa sotib olamiz. Sotib beray xizmati bor. Sotiladigan uyinda mashina bo'lsa, yo'q uka, o'zing 1-2 so'm qimmatroq sotib ber desa, qo'yib ketadi, пробег larni kuzatib sotib beramiz. Shu kanallarni bolalar niyat etib ochibdi. Obuna bo'lib qo'yaringlar, endi To'rtko'l rayoni bo'yicha oldi sotdi, hamma narsani chiqaramiz deb turibdi. Kartoshka, piyoz, tovuq bozor, mol bozor ishlarini omad tilaymiz. 2027 yil shu bolani yine подписчик lari nasib etsa, ishlab tursa 200 mingga yetadi endi, ko'rasizlar. Shunda kelaverasizlar. Hamma esa omad. Bosin gazini.